Qor qo'ynida lola. Rejissyor kim edi? Aybsho Xabdinov. Bo'ldimi? Filmi qachon suratga olingan? Variant yo'q. Voy, hazillashdim. Qancha vaqtdan ko'ring? 2003-yilda olganman. Kim rejissyor ham adashishi mumkinmi o'zi olgan film yili bo'yicha? Ayya, endi noto'g'ri bo'ladi endi. Xizmat doirasidan tashqarida shousini tomosha qilyapsiz. Bugun millioner shouda mehmonimiz sayyot.com desa ko'pchilik taniydi. Faxrli inson kabi xayriya loyihalari asoschisi, muallifi, jurnalist, prodyuser Sardor Komilov. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Kayfiyatingiz yaxshimi? Bo'ladi. Bu dasturni ko'rganmisiz? Millioner shousida men sizga 10 ta savol beraman. Har bir savolda 4 tadan variant bo'ladi. Va sizda o'yin davomida ikkita imkoniyat bor. Biri do'stimga qo'ng'iroq, biri 52-50. 4 ta variantdan birini, demak, ikkitasini olib tashlasak bo'ladi. Agarda 6-chi va 10-chi savolda noto'g'ri javob bersangiz, undan oldingi yutgan pullaringiz kuyadi. Tayyor bo'lsangiz, men sizga savollarni o'qishni boshlayman. Ketdi. Tayyormisiz? Birinchi savol diqqat qiling. Qaysi viloyatda kuyov tomonga shakarli somsa yuborish odati bor? A variant Samarqand, B variant Xorazm, C variant Jizzax, D variant Andijon. Xo'p, Jizzax somsalari bilan mashhur. Xo'p, lekin shakari yo'q. Nega shakari yo'q? Ko'pda somsada shakar bo'ladimi? Balki oshga ham shakar solishadi shirin bo'lishi uchun. Xorazm ham dizmi? Bu yerda Samarqand etdim, Xorazm etdim, Jizzax. Xorazm, Andijon. Xorazmda barakli. Qo'tir barak, yumurta barak. Bitta somsa menim chechmaydi. Buxoro bor? Buxoro yo'q, Andijon bor, Samarqand bor. To'g'ri javob uchun birinchi savolga 300 ming so'm pul mukofoti. Birinchi savol osonroq bo'lishi kerak edi-yu. Bu aslida oson. Men Toshkentlikman. Bizda deyishyapti. Bizda somsa. Kimlar qattan deyishyapti? Qaysidir viloyatdanmi? Xo'sh, mana qarang. Logistik o'ylasak, mantiqan fikrlasak, Jizzax bor edi. Hop. Shakarli deyapsa yana, shakarli. Ustidami, ichidami? Endi ichida bo'lsa kerak, ustida bo'lmaydi-ku. Ustida sedanasi bo'ladi. Etgan Bo'pti, men sizga yordam beraman. Somsani nomini bodomiy deb nomlashar. Ha, Samarqand ekan. Qabul qilaveringmi? Ha, bemalol. Qabul qildim. Birinchi savol qaysi viloyatda kuyov tomonga shakarli somsa yuborish odati bor edi? Va mehmonimiz Samarqand deb mutlaqo to'g'ri javob berdilar. Gap bo'lishi mumkin emas. Rahmat. Qo'yil. Ikkinchi savolga o'tamiz. Diqqat qiling. Derazamning oldida bir tup o'rik oppoq bo'lib gulladi. Sheriy misra muallifi kim? Variantlarni aytish shartmi? Hamid Olimjon masa. Tanish lekin. A variant Zulfiya, B variant Hamid Olimjon, C variant Saida Zununova, D variant Usmon Nosir. Bilardim. 500 ming Hamid Olimjon. Men birinchi Hamid Olimjon, to'g'rimi? Hamid Olimjon dedingiz. Shunda qolar ekanmi? Shunda qolasizmi? O'ylab ko'rmaysizmi? Kelishdik. Derazamning oldida bir tup o'rik oppoq bo'lib gulladi. Sheriy misra muallifi kim degan savolga mehmonimiz Hamid Olimjon dedilar. Cho'zib o'tirmayman, chunki to'g'ri javob berdilar. Tabriklayman. 3-chi savolga yetib keldik. 3-chi savolga to'g'ri javob uchun 800 ming so'm pul mukofoti belgilangan. Adib Oybekning qaysi asarida yo'lchi obrazi gavdalantirilgan? Yo'lchi yulduz. A variant Oltin vodiydan shabadalar, B variant Quyosh qoraymas, C variant Qutlug'xon, D variant Navoiy. Menimcha Qutlug'xon. Qutlug'xon? Ha. Adib Oybekning qaysi asarida yo'lchi obrazi gavdalantirilgan deyilyapti? Yo'lchi yulduz. Boshqa u menimcha yo'lchi yulduz. Boshqa yo'lchi obrazi. Mana shu Qutlug'xonda qoldi. Shabadalar, Quyosh qoraymas, Qutlug'xon Navoiy. Qutlug'xon Navoiy, Qutlug'xon alohida, oxirgi variant Navoiy. Adashtirmay. Qarang, A variant Oltin vodiydan shabadalar. Hop. B variant Quyosh qoraymas. Qutlug'xon. C variant Qutlug'xon, D variant Navoiy.
Kutluqan. Kutluqan. Qabul qildim. Adib Oybekning qaysi asarda yo'lchi obrazi gavdalantirilgan degan savolga mehmonimiz C variant Qutluqqon dedilar. Qabul qildik va yana hisobingizga 800 ming yozildi. Yaxshi mumkin rahmat. Rahmat. 4-chi savolga yetib keldik. Qor qo'ynida lola. Ha. Rejissyor kim edi? Ayib Shahobiddinov. Bo'ldimi? Filmi qachon suratga olingan? A variant 2002, B variant 2003, C variant 2001, D variant 2004. Yo, yillar endi qiyin masalada. Ayib akaga telefon qilamizmi? Bo'ladi. Ko'tarmasalar hisob emasmi? Ko'tarmasalar o'sha imkoniyatdan foydalandingiz hisob. Ana shunaqa. Keyin telefon qo'yaman. Ko'ring. Qor qo'ynida lola. Qor qo'ynida lola rejissyor Ayub Shahobiddinov. Lola Eltoyev o'ynamagandilar u yerda. A? Lola Eltoyev o'ynamagandilar u yerda. Xabarim yo'q. Bosh rol kim edi? Xo'p, Ayub Shahobiddinovga telefon qilishga harakat qilamiz hozir. Sizkini ko'tarsalar kerak. Siz turayotgan abonent raqami vaqtincha ish faoliyati deyman. Nega unaqa bo'ldi? Ishlar yo'qmi? Maskorich. Qor qo'ynida lola. Voy, Telegramdan ham o'chib ketibdilar. Toshkentdan bilan o'zi? Ayub aka, assalomu alaykum. Ha, yaxshimiz, Sardar ishlaringiz bormi? Siz o'msiz? Ha, telefon qilib tusha olmadim. Hozir biz Amirxonni ko'rsatuvimizda xizmat doirasidan tashqarida bitta savol berishdi, shunga javob kerak. Qor qo'ynida lola filmini qaysi yil olgansiz? 2002, 2003, 2001, 2003 mi? 2003 yilda olganman. 2003. Yolqin To'ychiyev bilan birga. Yolqin To'ychiyev bilan birga. Rahmat kattakon, rahmat Ayub aka. Qabul qildik, katta rahmat. Telegramdan topdim. Ajoyib. Rejissyor ham adashishi mumkinmi o'zi olgan film yili bu? Ayya, endi noto'g'ri bo'ladi endi hozir. Kelishdik, qabul qilindi. Siz to'ppa to'g'ri javobni belgiladingiz. Rahmat Ayub aka, rahmat. 5-chi savolga yetib keldik. Hozircha 4-ta savoldan 4-talasiga ham to'g'ri javob berdingiz. 5-chi savol, diqqat qiling. Asal Shodiyeva rol ijro etmagan klipni toping. Uf. A variant Orzuingga ishon Rayxon. Yo'q. B variant Tanhoginam Sardor Rahimxon. C variant Yaxshi qol Ziyoda. D variant Qalaysizlar qizlar Jasur Umirov. Ma'lum chiqmasa chiqqan-a? Mash ma'lumcha A da chiqmagandi adashmasam. Nima edi? Birinchisi A. Orzuingga ishon Rayxon. Rayxonda hamma rol ijro etgan. Sardor Rahimxon. Sardor Rahimxonda chiqqan. Tanhoginamdami? Xo'p, shu klipni eslatib oling. Nima? Tanhoginam. Xo'p, nima haqidaligini ayting. Mani esimda yo'q. Orzuingga ishonda shou biznes vakillari ko'pchiligi ishtirok etgan, rejissyor o'zi ham direktor rolini o'ynagan. To'ppa to'g'ri. Lekin Asal Shodiyevani esimda qoldirmadim. Sardor Rahimxonning bitta klipida medsestral rolini o'ynagandi, mamdan buniga narsa taqib olib. Shu Tanhoginammidi? Tanhoginammikin? Anqaraylar endi. Qaysi variant ekan? Shu yo o'sha birinchisi. Ziyodada to'shni chiqqan. Ziyodan olib tashlangan. Ziyoda chiqqan. Xo'p. Oxirgi nima? Qaysilar qizlar? Tinchlik yo'q ekanda Jasur Umirovda ham chiqqan. Men sizga mana yordam berdim. Oy. Jasurdan ham qizg'anardi. Xo'p, ikkita Sardor Rahimxon va Rayxon. Kerak Rayxonni tanlaymiz ham mana. Rayxon tanlaysizmi? Manimcha. Chunki Rayxonda hech esimda qolmagan uni obrazi. Esda qolardi bo'lmasa. Birga raqsga tushganlar orasida bo'lganmikan? Asali. Qarang, adashtirdingiz bo'pti. Tanhoginamni tanladim. Tanhoginam Sardor Rahimxon? Ha. Asal Rayxon? Mas? Tanhoginammi? Ha. B variant tanladingiz. Qabul qildim. Asal Shodiyeva rol ijro etmagan klipni toping degan savolga mehmonimiz birinchi Rayxon Orzuingga ishon dedilar, keyingi tanlov Tanhoginam Sardor Rahimxon bo'ldi. Oxirgi tanlov
B variant tanhoginam Sardor Rahmixon bo'ldi va ming afsuski siz adashdingiz. Sardor Rahmixon emas, Rostam Rayhon orzungiz ham edi. Men adashmadim, siz adashtirdingiz-ku, tan oling endi. Adashtirsam bo'lar ekan. Yo, mumkin emas adashtirish, men Rayhon dedim. Albatta, boshlovchi adashtirish kerak. Va bunga erishish. Muxlislar inobatga olinglar, men Rayhon dedim birinchi. 6-inchi savolga yetib keldik. Pul olsin-a, pul olsin. Pul olsin-a, pul olsin. Buxgalteriyamiz menga anaqa berar ekan, premiya berar ekan. Yo, buxgalterizga yeting, men pulni xayriyaga berib yuboraman. 6-inchi savolga keldik. 6-inchi savol. Agar pulim yo'qmi hozir meni? Yo'q, nimaga? Bor pulingiz. Ha, qancha? 6-inchi savolda agar noto'g'ri javob bersangiz, pullaringiz kuyadi. Hozircha hisobingizda hozir aytaman, 1 million 800 ga yana 800 ni qo'shsa 2 million 600 pulingiz bor. 2 million 600 ga hozir 1.5 million qo'shiladi. Agarda noto'g'ri javob bersangiz, 2 million 600 pulingiz ham kuyadi. Kanizadan bermayman, faqat savol. 6-inchi savol diqqat qiling. Ayol xatosidan kulgan xatodir. Tortishgan undan ham ulkan xatodir. Ayol hech bir bahsda yengilmas tilsim, uni faqat sevib qilurlar taslim. Misra muallifini toping. A variant Abdulla Aripov, B variant Erkin Vohidov, C variant Sirojiddin Said, D variant Xayriddin Saloh. 50 kellik. 50 kellik. 10-inchi savol ham bor hali oldinda. Siz telefon variantdan foydalandingiz. Balki 50 kellikni 10-inchiga olib qo'yarmiz. Endi butta butta shunchaki taxmin qilish kerak. Aplam kuyat, to'g'ri. Javob Sirojiddin, yana bitta qaytaring mualliflarni. Abdulla Aripov, Erkin Vohidov, Sirojiddin Said, Xayriddin Saloh. Yo, Abdulla Aripov unaqa menimcha misralar yozmaydi. Ayol xatosidan kulgan xatodir. Tortishgan undan ham ulkan xatodir. Ayol hech bir bahsda yengilmas tilsim, uni faqat sevib qilurlar taslim. Qarang, ikkita imkoniyat, bittasi telefon, bittasi 50 kellik. Internetdan foydalanish yo'qmi? Yo'q. Javobingiz. Xo'p, taxmin qilamiz. Taxminingiz? Erkin Vohidov emas, Abdulla Aripov emas, yo Sirojiddin Said, yo Xayriddin Saloh. Kanasini tanimayman. Javobingiz? Mayli Sirojiddin Said bo'la qolsin. Mayli Sirojiddin Said bu degani C variant degani. Yuqorida aytib o'tilgan misra muallifini toping degan savolga C variant Sirojiddin Said dedilar. Sayyod.com sayti asoschisi va yutqizdi jurnalist, prodyuser Sardor Komil. Bir tengsiz qoldilar. Va hozirgi nuqtada ming afsuski haqiqatdan ham bir tengsiz qoldingiz. Rahmat. Afsus, noto'g'ri javob. To'g'ri javobga siz yaqinlashdingiz. Darrov aytdingiz Erkin Vohidov. Siz o'zi adashtiradiganmisiz? Yo, men pul beradiganmisiz? Men tushunmayapman. Erkin Vohidov edi. Siz Erkin Vohidov emas. Erkin Vohidov emas deysiz, lekin to'g'ri variantni aytayotdingiz. Aytib turib, a? Aytib turib. Mayli, hech qisi yo'q. 7-inchi savolga o'tamiz. 7-inchi savolga to'g'ri javob uchun 1 million 800 ming so'm pul mukofoti belgilangan. Chekop. Diqqat qiling. Aktyor O'lmas Alixo'jayev kinodagi qaysi roldan keyin shuhrat qozongan? A variant Farg'onalik beshlik filmidagi komsomolchi Abdulla Nabiyev roli uchun. B variant Ulug'bek Yulduz filmidagi Ali Qushchi roli uchun. C variant O'tgan kunlar filmidagi Otabek roli uchun. D variant Tinchlik davri filmidagi G'ulom Ahmedov roli uchun. Aktyor oti nima dedingiz? Aktyor O'lmas Alixo'jayev. O'tgan kunlar. Yashing. Chalg'itib ham o'tirmayman. Chunki hisobingizga pul yozilishini xohlayapman. Siz to'g'ri variantni tanladingiz. O'tgan kunlar filmidagi Otabek roli uchun aktyor O'lmas Alixo'jayev kinodagi filmidan keyin shuhrat qozongan. To'ppa to'g'ri. Ya uyat bo'lardi endi bilmasangiz. Albatta, 1 million 800 hisobingizda bor. Biz 8-inchi savolga yetib keldik. Diqqat qiling. Farrux Zokirov 2024 yil qanday unvon bilan taqdirlandi? A variant Ozarbayjon xalq artisti, B variant Tatariston xalq artisti, C variant Qozog'iston xalq artisti va D variant Qirg'iziston xalq artisti. Ozarbayjon. Ozarbayjon? Yaqindagina. Ozarbayjon yanglishmayapsizmi? Yo'q. Qabul qilaveringmi? Qabul qiling. Qabul qildim. Farrux Zokirov 2024 yil qanday unvon bilan taqdirlandi degan savolga mehmonimiz Ozarbayjon deb yanglishdilar.
desam adashgan bo'laman. To'ppa to'g'ri javob, gap bo'lishi mumkin emas. Rahmat. Rangi ham adashdi, bildingizmi? Birinchi qizil qilib, keyin ko'k. Qoidal hisobingizga yana 2 million yozildi va biz 9-inchi savolga yetib keldik. Jannatga yo'l dostoni kimning qalamiga mansub? Variant yo'q. Voy, hazillashdim. Abdulla Aripov, Erkin Vohidov, Mir Temir, Omon Matchon. Omon Matchon. Omon Matchon. Dvoylima. Sizga birinchi shunaqa bashorat kelib qoladimi qanaqadir yoki bo'lmasam shunaqa qanaqadir qattandir ma'lumot yetadimi? Bittada aytsiz, to'g'ri aytayotgan deysiz, ba'zida lekin chuqurlashsangiz yanglishayotganga o'xshayapsiz. Nima deb tashlayapsiz? Adashtirmoqchi bo'lib hammasi gapirib ko'ryapsiz. Yo'q. Xo'p, siz variantingiz. Jannatga yo'l. Jannatga yo'l dostoni kimning qalamiga mansub? Omon Matchon. Omon Matchon, Mir Temir, Erkin Vohidov, Abdulla Aripov. Erkin Vohidov bormi? Erkin Vohidov bor. Demak, o'shalar. Men Omon Matchon emas, bilmayman. Yanglishayotgan bo'lishingiz mumkin. Maylimi? Qabul qildim. Erkin Vohidov. Jannatga yo'l dostoni kimning qalamiga mansub degan savolga Erkin Vohidov degan variantni aytdi Sardor Komilov. Undan avval Omon Matchon dedi. Men sizga bir narsani mamnuniyat bilan aytishim mumkinki, har ikkala variant ham xato edi. To'g'ri variant Abdulla Aripov edi. Afsus, afsus, afsus. Hisobingizda 3 million 800 ming so'm pul bor. Mayli, qopdi-yu. Albatta. Yo'l kerak yetadi. 10-inchi savolga yetib keldik. Agar 10-inchi savolga to'g'ri javob bersangiz, 2.5 million qo'shiladi. Mayli. Noto'g'ri javob bersangiz, pullar kuyadi. Hammasi kuyadimi? Hammasi kuyadi. Mayli, jiddiylashamiz. Osondan beringlar, ayt. Osonidan beraman. 10-inchi savolga yetib keldik. Bu savolga javobni bittada topsangiz kerak nazarimda. Diqqat qiling. Rejissyor Nabi G'aniyev suratga olgan Tohir va Zuhra filmidagi Zuhra obrazini ijro etgan aktrisa. Oh, xudo. Esladingizmi qaysi aktrisa? Hamma taniydigan aktrisa. A variant Klara Jalilova, B variant Xolida Isxoqova, C variant Dilorom Qambarova, D variant Yulduz Rizayeva. U filmda qo'shiq kuylash mahorati kerak bo'lgan, chunki kuylangan esimda. Rangsiz film edi. Eski qo'xna bir film. Bir-biriga qarab kuylayurishgan, menimcha shu Klara Jalilovami deyapman-da, chunki ular kuylaydilar-ku. Kuylagandilar. Rahmatli. Dilorom Qambarova hech kuylaganlarni ko'rmaganman. Yulduz Rizayeva ochig'i ko'zim oldiga kelmadi. Men yuzlarini ko'rsam tanirman balki. Yana nima rolda ijro etganligingizni? Nima qilaman dedingiz boya? Xayriya qoraman. Qatki xayriya qilasiz? Men. Sizga emas. Yo'q, chunki men kerak emas xayriya. Shunchaki agarda xayriyani qanaqadir aniq bir qatki ketishini aytsam. Men bilasiz-ku. Nechta fondim bor? Faxrli inson. Albatta. O'shancha yordam bering. Tushunarli. Unda Klara Jalilova emas. Uni bildim. Yo'q. Klara Jalilova deyotdingiz. Yo'q, Klara Jalilova kuylagan. Kuylardilar. Do'ppa tiktimlarini bilamiz. Masalan, teatrda ham ishlagan odam kuylaydi. Dilorom Qambarovani kuylaganini hech ko'rmaganman. Ular ham eski kinolarda ijro etardilar. Yana 3-chi variant kim edi? Yulduz Rizayevadan tashqari. Dilorom Qambarova. Klara Jalilova, Dilorom Qambarova, Yulduz Rizayeva 4-chi. Xolida Isxoqova. Xolida Isxoqova. Yulduz Rizayeva bo'lsa. Yulduz Rizayeva. Balki o'ylab ko'rarsiz. Men mashinangiz yoqmaydi menga. O'ylamayman. O'ylamaysizmi? Yo'q. Adashyapsiz, o'ylab ko'rarsiz demasam. Bo'pti, qabul qilaveringmi? Afsuslanmaysizmi? Nima? Bir tiyin pul olmasangiz. Xayriyangizga anaqa qiladiganlar, jonbozlik ko'rsatadiganlar ko'p-ku, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Shu ko'rsatuvni ko'rayotganlar xayriya qorishi. Albatta, faxrli inson har oyning ilk jumasida, demak, onkologik kasallik bilan kurashayotgan bolajonlar uchun yordam bering va bu mana shu xayriya faxrli insonda albatta ishtirok eting. Shaxsan Sardor Komilov loyiha asoschisi sifatida bu yil 14-chi martami, 13-chi martami? 13-chi yil. Ha? Yo'q, nechinchi marta qon topshirdingiz? A, menmi? 13. 13-chi marta qon topshirdilar. Bu loyihada men 2 marta qatnashganman. Gap so'z yo'q. Va siz
Afsus va nadomatlar bo'lsin deyolmayman chunki siz to'g'ri variantni tanladingiz. To'g'ri Yulduz Rizayeva. Gap bo'lishi mumkin emas, ana endi sovg'alarni topshirsam ham bo'ladi. Sizga Avo Platinum kredit kartalaridan mana shu ajoyib tuhfani taqdim etamiz. Bundan tashqari bugungi loyihada jamg'argan mablag'ingiz aynan mana shu plastik kartaga tushadi. Bolalaringizga yaxshi o'yinchoq bor ekanmi? Bor ekan. Va bu xayriyaga pul. Katta rahmat ishtirokingizga. Katta rahmat va sizni yana dasturda kutib qolamiz. Rahmat. Ko'rishguncha. Rahmat. Tunu kun istalgan paytda pul olish imkoniyati siz Avo ilovasida 24/7 rejimida ro'yxatdan o'tishingiz va 50 million so'mgacha kredit limitini olishingiz mumkin. Pulni garov va kafillarsiz olish imkoniyati. Limitni olish uchun esa ortiqcha hujjatlar talab etilmaydi. Pasport ma'lumotlarining o'zi yetarli. Kartani bepul onlayn rasmiylashtirish imkoniyatiga to'xtalsak, siz Avo Platinum virtual kartasini olish uchun mobil gadjetingiz orqali Play Market yoki App Store do'konlardan ilovani ko'chirib olishingiz va Avo ilovasida 2 daqiqada ro'yxatdan o'tishingiz mumkin. Bankka borishingiz va navbatlarda turishingiz ham shart emas. Karta Mastercard xalqaro to'lov tizimi asosida ishlaydi. Bu esa to'lovlarni nafaqat O'zbekistonda, balki dunyoning istalgan nuqtasida amalga oshirish imkonini beradi. Avo Platinum kredit kartalarini esa mamlakatimiz bo'ylab o'rnatilayotgan Avo kartomatlardan 30 soniyada qabul qilib olishingiz mumkin. 2 millionga xarid qilib 2 million qaytarish, 50 million so'mgacha limitni bir zumda onlayn oling va kartadagi pullardan istalgan maqsadlaringiz uchun foydalaning. Foizsiz davr tugagunga qadar sarflangan mablag'ni qaytarishingiz kifoya. Ortiqcha to'lovlarsiz va foizlarsiz. Yana bir qulay tomoni shundaki, agar limitdan foydalanmasangiz, pullar shunchaki kartangizda saqlanadi va buning uchun hech qanday foizlar olinmaydi. Siz pullardan kerak bo'lganda, misol uchun 2-3 oydan keyin ham foydalanishingiz mumkin. Limit tasdiqlangandan keyin uni qabul qilish ham mutlaqo bepul. Har qanday xaridingiz uchun 0% sizga ajratilgan limitni istasangiz, yangi smartfon yoki uyingiz ta'miri uchun muhim bo'lgan tovarlarni xarid qilishga ishlatishingiz mumkin. Eng muhimi buning uchun belgilangan davr ichida hech qanday foizlar yo'q. Foizsiz davr mobaynida qancha mablag' sarflagan bo'lsangiz, shuncha qaytaring. Qarzdorlikni so'ndirganingizdan keyin kartangizdagi limit o'zi tiklanadi va siz yana ushbu mablag'dan foydalanishingiz mumkin.